بسم الله الرحمن الرحيم. قصة حرف باء. وإذا أسد قصة حرف الباء أن يند بوشن وشارك أنسامبل الشن قصة حرف باء ديلد. برنش درس مزدا ألف حرف خاد أتكن إديك وحركات در مشتا حركات أتكن إديك يعني تي باسي كيشزغ شكرسة أ باس كيشزغ شكرسة إي أن يند توقز غوغ شكرا رقم كرسة أو إدي. بوغن درسنز ب حرف حقدا وشو حرفنا ب ديلاده بو الاخده شكله اني اني تي پاسيگه انا قويسام قنده اوقيمس ب دب اوقيمس پاسيگه قويسام چزيخ جانه بي دب اوقيمس اني اني تو قزي اوخشيگه بيرگينه قويسام بو دب اوقيمس. خب حكايا نوقيمه. تسكن بنت بلال في بيت جميل بحديقة جميلة. Bilalning qizi chiroyli uyda, chiroyli bog'da yashaydi. Taskuni yashaydi, Bintun qiz degani Bilal bu odamni ismi. Bilalning qizi fi baytin baytun uy, jamilun chiroyli. Hadiqatun bog', jamilatun bu ham chiroyli. Mana bu yerda mana b keldi. Bu boshda keladigan shakli, ya'ni b ni tegidan bu yerda hozir chiziqcha keldi i b qilib o'qidim. Bu yerda ham b boshida keladigan shakli, buni ham b deb o'qidim. Qurba qurbal bayti hunaka shajaratu burtuqali kabiratin va birkatu ma'in tasbahu fiha albattatu al-ummu va battatuha as-sigaru va battatuha as-sigaru. Va uyning yaqinida, ya'ni o'sha yerdagi hunaka u yerdagi uyning yaqinida katta apelsin daraxti bor. Burtoqolun apelsin degani shajaratun daraxt, kabiratun katta. Va suv hovuzi bordir. U yerda ona o'rdak va uning kichik o'rdakchalari suzyapti. Birkatu bu hovuz degani ma'un suv, tasbahu suzyapti yoki suzadi, albattatu bu o'rdak, al ummu ona, battatun bu o'rdaklar ko'plik shakli, as-sigaru kichiklar birligi sog'iratun bo'ladi. Mana bu yerda b o'rtada keladigan shakli, bu yerda ham, bu yerda ham.